bizlarga mujda. Bizlarga xushxabar. Bizlar uchun bu nihoyatda tengi yo'q buyuk bir in'om. Rabboniy mukofot, payg'ambarona imtiyoz. Qanday imtiyoz? Va iza amartukum fattabi'uhu mastata'tum. Sizlarga agar men bir narsani buyursam, kuchingiz yetganicha qiling. Qo'lingizdan kelganicha qiling. Bu katta imtiyoz. Agar odamizot buni anglasa, bu odamizotga berilgan shunaqa fursatki, bunaqa fursatni Alloh va uning rasuli bermasa boshqa biror zot bera olmaydi. Bu katta imtiyoz bu. Nimaiki Alloh buyurgan bo'lsa, qo'lingizdan kelganicha qiling. Iymon. Iymon oshkor qilish qo'lingizdan keladimi, oshkor qiling. Qo'lingizdan kelmasa qalbingizda tursin. Ammor ibn Yosir illa man ukriha va qalbuhu mutma'innun bil iman. Ammor ibn Yosir aytdilar: "Yo Rasululloh, men sizni majburlikdan Makka mushriklarining azobiga dosh bera olmaganimdan so'kib qo'ydim." Payg'ambar alayhissalom Ammorga nima dedilar? "Kayfa tajidu qalbak?" Ey Ammor, qalbing qanday? "Mutma'innun bil iymon" dedi. "Qalbim iymonlanlik to'la" dedi. Payg'ambar nima dedilar? "In adu fa'ud." Agar yana shunaqa qiynoqqa tushsang, yana meni so'kaver dedilar. Ana imtiyoz. Namoz, solli qoiman. Fa illam tastati fa qoidan. Fa illam tastati fa ala jamb. Tik turib namoz o'qi. Qila olmaysanmi? Uddasida kuching yetmaydimi? O'tirib, kuching yetmaydimi? Yon boshlab, kuching yetmaydimi? Imon ishora bilan. Ulovda o'qi. Roza. Kuching yetadimi? Tut. Yetmaydimi kuching? Qazosini qil. Unga ham yetmaydimi? Fidyasini ber. Haj. Qurbing yetadimi? Ham iqtisodiy, ham moddiy, ham ma'naviy. Nima qilgin? Qilgin. Unda yetmaydimi? Demak, senga farz emas. Allohu akbar. Puling yetadimi? Zakot ber. Bo'lmasa zakot ol. Tamom. Bu dindek keng din dunyoda yo'q. Bu bashariyatni qiyomatgacha saodatmand etib biladigan dindir. Sizlarga nimani buyursam, o'shani qilinglar. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh taolo hech bir nafsni toqatidan ortiqcha narsaga buyurmaydi. Buni imtiyoz sifatida qabul qilib, jiddu jihad bilan olmog'imiz, kuchimiz yetganicha, qudratimiz yetganicha dinga amal qilmog'imiz darkor. Farzlar albatta amal qilinmog'i darkor. Vojibotlar albatta amal qilinmog'i darkor. Sunnat va mustahablarga bel bog'lamoqlik darkor. Kimiki man yastabir yusabbiruhulloh. Kimiki Allohdan sabr so'rasa, Alloh sabr beradi. Har kim niyatiga yarasha oladi. Ertalabdan niyatimiz toat, ibodat, Allohning yo'liga yurish bo'lsa, Alloh o'z yo'liga yurg'izib qo'yadi. Inshaalloh mukofotlar bilan bizlarni ajru azimlarga sazovor qiladi. Alloh taolo kalomi sharifda vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana va innalloha lamal muhsinin. Shunday kishilariki, shunday odamlariki toat va ibodatga jiddu ijtihod qiladilar. Toatda yurishga harakat qiladilar. Biz ularni o'z yo'limizda qilib qo'yamiz. Biz muhsin bandalar bilan birga deb Alloh marhamat qiladi. Hadisning davomida ana endi bu boshqacha. Va iza nahaytukum an shay'in fantahu anhu. Men sizlarni agar bir narsadan qaytarsam, undan tiyinglar. Buyruqqa sizlarni bir narsaga buyursam, kuchingiz yetganicha qiling. Agar sizlarni bir narsadan qaytarsam, qayting. Ya'ni kuchingiz yetganicha emas, qayting endi. Olimlar aytadilar kim tiyilish, qaytish katta ruhiy salohiyat, qalbdagi iymon va ehsonning eng yuksak ko'rinishi deydilar. Tiyilish uchun gunohu ma'siyatdan katta ruhiy quvvat kerak deydilar. Katta salohiyat kerak deydilar. Xalq tili bilan aytganda otni kallasidek qalb kerak deydilar. Shariatning o'zi ham ishlarga, ibodatlarga buyruq, ham qaytariqlardan tiyilishni bizlarga tarbiya qiladi. La ilaha
illalloh. Barcha nohaq asossiz ilohlarga ibodat qilishdan tiyiling deydi Alloh. Tamom. Yagona Parvardigorga ibodat qiling. Demak, bizni iymonimiz nohaqlikdan tiyilish, nohaq soxta butlardan tiyilish. Namoz ham bir tiyilish maktabi. Banda joy namoz ustiga keladi. Bir kvadrat metr joyga o'zini tiklaydi. Oyoqlarini qo'yadi, qo'llarini bog'laydi, ko'zini sajdagohga, qo'lini quliga, qalbini Arshur Rahmonga bog'laydi. Butun dunyodan tiyiladi, Allohu Akbar deydi. Bu ham bir tiyilish, katta tiyilish bu. Aytib biladigan dunyo so'zlarini aytmaydi, qilib biladigan harakatini qilmaydi. Tiyiladi, demak bu tiyilish maktabi bu. Ana endi roza. Roza ham tiyilishning katta maktabi. Oldida choy, suv, havo jazirama ichmaydi, tiyiladi. Bu tiyilish uchun qalbni yuganini shunaqa tortish kerakki, uning og'zi qon bo'ladi. Qo'lidan keladigan ishlardan tiyiladi. Kechqurun tarovihga turadi. O'zi kun bo'yi charchadi. Kechqurun uyqudan tiyiladi. Tahajjudga turadi, oromidan tiyiladi. Zakot ham bir tiyilish, katta tiyilish. Mol oldida odam o'zini tiyishi nihoyatda qiyin. Pulini o'zi ishlagan, xohlagan joyga berishligi kerak. Yo'q dedi Alloh. Tiyil dedi. 8 ta toifadan bittasiga berasan tamom. Yuzlab beradigan joylardan tiyiladi nima qiladi? 8 ta toifaga beradi. Innamas sadaqat lil fuqaro wal masakin. Tamom. Zakot molini beradi. Zakot bu iqtisodiy muomala munosabatlari, haromdan tiyiladi, ana tiyilish. Eng katta tiyilish maktabi bu haj. Hajda ham moldan, ham ayoldan, ham xushbo'ylikdan, butun dunyodan tiyilib o'zini qabrdagi holatga tasavvur qilishdir. Ihromni kiyadi, kafanni. Xushbo'ylikni surtmaydi. Ayoli bilan munosabatda bo'lmaydi. Labbayk Allohumma labbayk. Tamom. Ana bu ibodatlar bizlarni tiyilishga o'rgatadi. Payg'ambar alayhissalom buni xulosasini qilib, bu maktab, bu madrasaga ta'lim olgan odamlar endi tiyila oladilar. Chunki bular ham iqtisoddan, ham shahovatdan, ham ma'naviy, ham moddiy tiyilish yo'llarini o'rgandilar. Fa iza nahaytukum anhu fajtanibu. Sizlarni nimadan tiyilishni so'ragan bo'lsam, nimadan tiyilishni sizlardan talab qilgan bo'lsam, tiyilinglar. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo tiyilgan odamlarga, gunohu ma'siyatdan qaytgan odamlarga ulug' ajrlarni, katta ibodatlarni nasib qiladi.